Assalomu alaykum, kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda xabarlar, studiyada hurmatli Nurmatova. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Qirg'izistonda so'nggi bir sutkada virusdan 3 kishi vafot etib, 596 kishida kasallik aniqlandi. Mollarga vaksina olish fakti bo'yicha 31 million so'm korrupsiya sxemasi aniqlandi. Markaziy saylov komissiyasiga prezidentlik saylovida qatnashishni istagan birinchi nomzodning arizasi kelib tushdi. O'shda Yevropa ittifoqining tadbirkorlarni qo'llash loyihasi asosida bugun biznes g'oyalarining tanlovi bo'lib o'tdi. Qirg'izistonda oxirgi bir sutka ichida COVID-19 kasalligidan 3 bemor vafot etdi. Ularning ikkisi Batken oblastidan, biri Jalolobod oblastidan bo'lgan. Pandemiya boshlangandan beri koronavirusdan vafot etganlarning soni 1142 ga yetdi. Shuningdek, bir kecha kunduzda COVID-19 kasalligi 596 kishida aniqlandi. Bemorlarning eng ko'pi Bishkek shahri bilan Batken oblastida ro'yxatga olindi. O'lkada koronavirus yuqtirganlarning umumiy soni 58394 kishini tashkil qildi. Veterinar va fitosanitar xavfsizlik bo'yicha davlat inspeksiyasidagi korrupsiya ishlarida gumon qilinib, muassasa rahbari Qallisbek Jumaqanov va yetakchilik xizmatidagi bir necha kishilar qo'lga olindi. Ma'lumotga ko'ra, mazkur davlat inspeksiyasidagi amaldorlar noqonuniy moddiy manfaatlarga ega bo'lish maqsadida foydasiz davlat shartnomalarini tuzishgan. Shartnomada molning soni ko'paytirilib, dori-darmonlarning narxi atayin qimmatlashtirilgan. Hisob palatasi olib borgan auditga ko'ra, birgina fakt bo'yicha aniqrog'i brutsellyozga qarshi olingan vaksinalar 31 million so'm ziyon keltirilgan. Tergov ishlarining davomida veterinar va fitosanitar xavfsizlik bo'yicha davlat inspeksiyasining direktori, boshqarma yetakchisi, bo'lim rahbari va laboratoriya yetakchisi qo'lga olinib, Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining qamog'iga kiritildi. Prezident vazifasini bajaruvchi premyer-ministr Sadir Japarovning topshirig'i bilan chegara xodimlari kecha 29-oktyabr soat 20 dan boshlab kuchaytirilgan tartibda ishlashga o'tdi. Bu haqda Davlat chegara xizmatining matbuot bo'limi bildirdi. Bu vaziyatda Davlat chegara xizmati qo'shni davlatlarning chegara muassasalari bilan axborot almashish, o'zaro harakat va davlat chegarasini birgalikda qo'riqlash harakatlarini kuchaytiradi. Hozirda Qirg'iziston Respublikasining davlat chegarasida vaziyat barqaror. Markaziy saylov komissiyasiga prezidentlik saylovida qatnashish uchun nomzodlardan ariza tushdi. Bu haqda muassasaning matbuot xizmati bildirdi. Birinchi nomzod Butun Qirg'iziston partiyasining lideri Adaxan Madumarov. U prezidentlikka o'zini o'zi ko'rsatdi. Markaziy saylov komissiyasining ma'lumoti bo'yicha 14-noyabrgacha prezidentlik saylovida qatnashishni istagan fuqarolar ariza berishi kerak. 6-dekabrgacha barcha tegishli hujjatlar topshirilib, 1 million so'm garov topshirilishi lozim. Sobiq prezident Sooronbay Jeenbekovning markaziy masjidga borgan videosi tarqaldi. Video bugun 30-oktyabrda tasvirga olingan. Unda Jeenbekov yashovchilar bilan birgalikda Jal kichik rayonidagi masjidlarning biridan juma namozini o'qib chiqib kelayotganini ko'rish mumkin. Eslatib o'tsak, Sadir Japarov 14-oktyabrda rasmiy premyer-ministr bo'lib kelgandan keyin Sooronbay Jeenbekov prezidentlik xizmatidan ketishini bildirgan edi. Qorasuv rayonidagi chaqiruvga borgan tez yordam xizmati mashinasiga ziyon yetkazildi. Bu haqda O'sh oblast ichki ishlar boshqarmasidan bildirishdi. Ma'lumotga ko'ra, 29-oktyabr kuni kechki soat 18:30lar atrofida tez yordam xizmatini Qorasuv rayonining Birlashgan qishlog'ining yashovchisi onasining qon bosimi ko'tarilganda chaqirgan. Tez yordam xizmati borib, bemorning qon bosimini tekshirgan. Shu vaqt oralig'ida tez yordam xizmatini chaqirgan fuqaro mashinadagi haydovchini kaltaklab, mashinaga zarar yetkazgan. Mazkur voqea Qorasuv rayon militsiyasi tomonidan jinoyatlarning yagona reyestriga beboshlik bilan ro'yxatga olinib, sudgacha bo'lgan tekshiruv ishlari boshlandi. Tez yordam xizmatini chaqirgan fuqaro mast holda ekani aniqlandi. Tadbirkorlar uchun qulay sharoitlar yaratildi. Yevropa ittifoqining tadbirkorlarni qo'llash loyihasi asosida bugun biznes g'oyalarining tanlovi bo'lib o'tib, unda kompaniya vakillari oldinda bajariluvchi ishlar rejasini namoyish etishdi. Loyihaning talabi bo'yicha tadbirkorlar ish o'rinlarini tashkil qilishi lozim. Tadbirkorlarni qo'llash bosqichlari qanday olib boriladi? Navbatdagi lavhada so'z bo'ladi.
Olay rayonidan kelgan Tursunoy opa mazkur loyiha ishtirokchisi. O'zi istiqomat qilgan tog'li hududda Mithaus Olay kompaniyasiga asos solib, go'sht yo'nalishida o'z biznesini boshlagan. Tadbirkor ayolning so'zlariga ko'ra, dastlab qishloqni go'sht bilan ta'minlagan bo'lsa, keyinchalik go'sht yo'nalishidagi chorvachilikni ham yo'lga qo'yilgan. So'yilgan hayvonlar veterinarlar tomonidan tekshiruvdan o'tadi. Xususiy tadbirkorlar tomonidan ochilgan korxonada hozircha 11 kishi mehnat qiladi. Jami bo'lib qishloq hukumatidagi 8 ta qishloqni go'sht bilan ta'minlashadi. Mana shunday biznes boshlaganlarga ko'makchi bo'lib kelgan mazkur akseleratsiya loyihalarini o'quvdan o'tib, o'zining xaridorlar sonini 30% ga orttirganini aytadi. Men bu dolborg'o negizinen bir qancha sunishlarimiz bilan kelganmiz. Negizinen bizning biznes proyektimiz et biznesi bo'lgandiqdan biz molning sonini ko'paytirdik deb. O'sha yerda uchurda paroda Angus jana Gereford degan parodani olib, o'shandoy ile et chiqargan bir ile et sotmasdan biz miyasrovka olib, farshlardan turin chiqaraq degan o'ylarimiz bor. Jana o'shandoy ile et keskich apparatlarni olib Ayıl jergesindeki kız gelinlerde. Bugün Oş, Batken oblastlaridan kelgan tadbirkorlik kompaniyalar orasida musobaqa tashkil etildi. Bu yerdagi kompaniyalar özlerinin ishlab chiqarish tarmog'idagi biznes g'oyalarini aytish bilan birgalikda moddiy kamchiliklarga ham to'xtalib o'tishdi. Mazkur loyihada ishtirok etish uchun tadbirkorlarning yoshi cheklanmaydi. Biznesning qaysi turi ekani esa ahamiyatsiz. Loyiha tadbirkorlikni rivojlantirish uchun yordam ko'rsatishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Ishtirokchilar soni 20 dan oshgan bo'lsa, uning 5 ishtasi tanlab olinadi. Bizde ko'nib qolishgan, go'nchilik kredit olgancha, men kreditin nimalar millatlar ko'pda, investitsiyaniki bo'lsa, bunday yengilroq bo'ladi-da. Anan keyin biz degan bu smart investitsiya deb qo'yamiz, aqlli investitsiya, yoki bo'lsa aqlli finans. An sababi bizning investitsiya qilgandan keyin biz degan bularga jo'n aqshani berib qo'yib kutib o'tirmaymiz, ular vaqtida qaytarib turganday. Biz degan ularga yordam berganga, o'shal investitsiyani aqtaganga yordam beramiz-da. Akseleratsiya loyihasi 2019 yili o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa, o'shandan beri tadbirkorlarga yordam berib keladi. Mazkur loyiha Yevropa Ittifoqi va Agahan jamoat jamg'armasi tomonidan moliyalanadi. Bungacha mazkur jamg'armalar tomonidan 5 ta akseleratsiya bitkazilib, 6 ta tadbirkorga investitsiyalar berilgan. Ular uchun bepul o'qishlar tashkil etilib, biznes treninglar o'tkaziladi. G'olib bo'lgan kompaniyalarga 50 ming dollargacha investitsiya beriladi. Qirg'izistonda birinchi yo'l investitsiyalik qarjilarni kirgizib o'tamiz. Bu degan grant emas, bu qayra-qayra qaytarilib turgan qarzi. Bizdan o'tgan investitsiyalardan dag'i boshqa investitsiyalik kompaniyalardan cho'ngroq qarzi olishi mumkin-da, bizdan chapqandan keyinchi. Biz o'shondoy mumkinchiliklarni tuzib beramiz bu kompaniyalarga. Kompaniyalar o'zib o'tadi, cho'ngoyib o'tadi. Bizda IT jana офистерде арендага бере турган ар кандай компаниялар бар, ошолордун баарына биз да көмөктөш болуп турабыз. Loyihada maxsus komissiya faoliyat olib boradi. Ular yildan yilga biznes boshlaganlar va tadbirkorlikka qiziqqanlar soni ortib borayotganini aytadi. Qirg'izistonda tadbirkorlikni rivojlantirish uchun sarmoya yetishmasligi katta muammolarga sabab bo'ladi. O'lkada tadbirkorlar uchun nasiyalar berilgani bilan, biroq foizlari juda qimmat. Shu sabab loyihaning o'ziga xosligi tadbirkorlar to'laqonli o'z faoliyatini boshlash uchun ularga barcha bosqichlarga yordamlar ko'rsatiladi. Bir yilda investitsiya loyihalarida ishtirok etishni istaganlar soni 50% ga ortgan. Hilola Ashurova, Imkon Isroilqizi, Azam Buzrikov, Intimaq. Milliy bank 29-oktyabrda valyuta bozoriga 42.4 million dollar sotdi. Bu haqda bankning ma'lumotida aytiladi. Milliy bank so'mni kursini barqaror saqlash maqsadida yil boshidan beri 15 marta intervensiya qildi. Oktyabr oyida 2 marta dollar sotildi. Dollarning so'mga nisbatan rasmiy kursi hozirda 81 so'm 80 tiyinni tashkil qilmoqda. Banklar va pul almashtirish joylarida 81 so'm 90 tiyingacha sotilmoqda. Jalolobod oblastida 441 qishloq bo'lsa, ulardan 229 ta qishloq toza suvga muhtoj. Hozirda 38 qishloqda suv olib kelish ishlari bormoqda. Ularning biri Bozorqo'rg'on rayoniga qarashli Kengesh qishloq hududidagi Mo'g'ol-Qo'rg'on qishlog'i. Yashovchilarni ichimlik suvi bilan ta'minlash 2020 yilning oktyabr oyida boshlangan. Endi mahalliy yashovchilarning muammosi hal bo'lish arafasida. Batafsil muxbirimiz to'xtaladi. Mo'g'ol-Qo'rg'on qishloq yashovchilari 29 yildan beri hayvonlari bilan bir ariqdan suv ichib kelishadi. Bu orada imkoni borlar uylariga quduq qazdirib suv to'ldirib olishgan. Endi bunday muammolarning barchasi ortda qoladigan bo'ldi.
Suu yok ada. Только кран койгон, бирок ал крандан бир тамчы да суу чыккан жок. Эми суу агып келет. Биз эми машинадан ташып кудук алып коёбуз. Ошонтип ичебиз. Мына крандын келген жакшы болду. Анан уктук ар бир үйгө киргизсе болот экен деп. Ушуга бардысы сүйүнүп отурабыз азыр. Водовоз менен алып келет 500 сомдон куйдурабыз. Аны өзү эми özümüz içeceğiz, maldar uzga veriyoruz, bir 10 gün, 15 günde tüköy. Baba hazır ki bunu organizasyaya ötte çok razı olu otağız da. Bunda min tutasak, 300'e de girgenimiz de bunda bu oluşun. Yani hakikat var eken de. İçimlik suyu 11 çakırım yerge tortiladı. Bunun için davlattan 23.478.406 mablağ ajıratılgan. Tenderni Avangard City masuliyeti çekilengen cemiyet 18.441.782 somge kolge kiritken. Hazır bizde turbalardan taşınası proyekte berilgen 100'ge 110'ge 4'eki berilgen. Biz oşonu karmap, oşonu bir şekten art plastan alıp geldirdik. Bardık materialdar sertifisirilenli, sapatı boyunca жооп беребиз. Биз азыр жумушту баштаганыбызга 18 октябрда баштаганбыз. Буюрса 10 күн болду. Азыркы учурда 3 километрге турба төшөлдү. İşler cari yılının 18. oktyabrda başlangan bu yerde cami bolup 11 kişi mehnat kılıyaptı. Ulardan biri Turatbek Marat Aliyev, ozuq ovqati vaqtida berilib yotoqxonasi talabga cevap berishini hamda maoshlari yaxshiligini bildirdi. Bar. İçutavuz. Yaxshi barli, jumush ham yaxshi. Mazkur qishloqqa ichimlik suvi olib kelingandan keyin suv hisoblagichlar ham qo'yiladi. Ishlar ikki bosqich bilan davom etib, dekabr oyida bitishi rejalashtirilgan. Ayni paytda bu yerda 404 nafar xo'jalik istiqomat qiladi. Yil so'ngigacha Jalolobod oblasti bo'yicha 14 ta qishloqqa ichimlik suvi olib kelinishi rejalashtirilgan. Aldanganmiz, o'shundan 16-si ayıl çoğun ayıllarda bütün kıyın bir yılda ile bu bizden proyek 3 yıllık proyek var, 2 yıllık var, kişinin ayıllarda bir yılda. O sonundan 16 ayıl prekadaşı ol ötkün. Taza suyun kurganda biz an su kampasını koşu kuruşuruz gerek. Ondan giyin oşol su tüküşlerin kurattıran yolda da anıtaşırız gerek. Anı bizge apu, ipu deyip koyat anı mesni, glas bizge dayarda beriş gerek. Sebebi biz anı bilmeyiz. Allah rıcak şöyle. Bunu oşol masiler boyunca, kalsiyen derde boyunca öte göygöyül masiler odak. Bunu hazır 4. kvartal. 4. kvartalga biz 7 ayıldı dayardağımız. 7 ayıldan bir gana ayıl mümkünde dayarda verdim. Bir aydın cüzü oldu. Ben bunu yıkarım turu ökülüne daha naitkamın. Yardan beriğinizde. Sebebi biz tez arançiyen derde vermesek bizge bölümgün akça özünüzler cakşibilestir. Bu 4. kvartalda minfimizden alıp koyalım. Davlat tomonidan respublika bo'yicha barcha qishloqlarni 2024-yilgacha ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Hozirda ülkenin barcha hududlarida aholini ichimlik suv bilan bosqich-bosqichda ta'minlash harakatlari ko'rilmoqda. Qirg'iz militsiyasiga 96 yil. Bu yillar oralig'ida militsiya og'ir kunlarni va bir nechta inqiloblarni o'tkazdi. Shunga qaramay militsiyaga tunu-kun jamoat xavfsizligini saqlash, har bir fuqaroning tinch uyqusini ta'minlash, fuqarolar huquqini ta'minlash vazifasi qo'yilgan. O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasining ish olib borishi, militsiyaning jamiyatdagi o'rni haqida navbatdagi lavhada batafsil hikoya qilinadi. Talaybek Imanaliyev O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasining Amir Temur militsiya bo'limida voyaga yetmaganlar bilan uchastka nazori qatori faoliyat olib borib keladi. Xodim ertalabdan kechgacha voyaga yetmaganlar orasida tushuntirish ishlarini olib borish bilan kun o'tishini ta'kidladi. Bungacha tergov xizmatida ishlagan xodim har ikkala ishi bir-biridan keskin farq qilishiga to'xtaldi. Tergov xizmatida yuridikal seçimlerde, yalnız o'zining protsessual seçimlerde, yuridikal seçimlerde odamning taqdiri qo'lingizda turadi. Ошондой нерселер менен кабинетте эртеден кеч келе кагаз жазмай, ушундай. А жаш жетектер инспекциясы болсо, мектептерде ушу балдар менен көбүнчө ушу балдар менен сүйлөшүү, балдар менен көбүрөөк болуп, балдарга ушу туура жолдорду үйрөтүү. Militsiyaning kasb bayrami bo'lishiga qaramay, ularning kuni doimgidek ishda bo'ladi. Har bir murojaat qilganlar bilan faoliyat olib borish oson emas. Qahramonimizning so'zlariga ko'ra, o'zi tanlagan kasbda faoliyat olib borish uchun aniqlik va temirday mustahkam tartib kerak. Turli bo'limlarda ishlagan xodim bir qator mukofotlar va ko'krak nishonlarini qo'lga kiritgan. Boshqa jumushlar bizning bilmayman, jon dunyosiga tura kelib aytgan, biz o'sha militsiya bo'lib
төрөлөт деген туура окшойтурса милиция ошо ишинебизден жанды үстүндө болгон үчүн башка кесип иштей албайт экенбиз. Биз элдин кызматында жүргөн адамбыз, бирөөгө катуу сүйлөгөнгө эми бизге туура келбөгөн үчүн туура түшүндүрүүгө аракет кылабыз. Эми түшүнгөн түшүнөт, түшүнбөгөнү эмне айла жок. Hamkasblari hamisha qo'lidan kelgancha yordam berib, o'z ishiga mas'uliyat bilan yondoshganini va tartib va haqiqatni yoqtirishini aytishadi. Kollektivga bo'lgan muomilasi ayvoy yaxshi, odamlar bilan har birimen siliq, yaxshi, munozi da ayvoy yengil, aga iyilik ishni davo. Dijurcha savdo prosumbek. Militsiyalik bu respublika yashovchilarini tinchligi va xotirjamligining asosi. O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasi jamiyatda tartibni saqlab, turli ko'ngilsiz voqealarni oldini olgan holda yashovchilarni tinch uxlashiga kafolatdir. Aynan mana shu xodimlar inson taqdiri bilan bog'liq masalalarni hal etishga to'g'ri keladi. Qiyinchiliklar, yetishkenliklarning barligi militsiyaga ko'zgul chaqtuv chaqildiriladi. El qanday bo'lsa, militsiya o'shunday. El qiynalıp atar, milisya qiynalat. El jaqşı jaşaydı, milisya jaqşı jaşaydı. Antkeni biz elden çıkkanbız. Bizim dağı el aralap jürgen atenebiz, jaqın uruqtarız, tuğandarız bar. Talap dağı uşunday bolup jatat. Bizim kızmatkerlerden dağı bunday özlerine jüktölgön işte tapşırılgan tapşırmanı atkarganga erki dağı, çıdamı dağı jetet. Ayniqsa ülkedeki siyosiy holatlar keskinlashgan bir vaqtda militsiya xodimlari kecha kunduz ishlashga to'g'ri keladi. So'nggi vaqtlarda radikalizm kuchaya boshlagani sabab militsiya dinshunoslar bilan hamkorlik qila boshlagan. Ülkede turizm siyosatini rivojlantirish hamda dam olish joylarida jamoat tartibini saqlash maqsadida sayyohlik militsiya bo'limi ham tuzilib, unda xorij tillarini yaxshi bilgan xodimlar ishlay boshlashdi. Bundan 96 yil avval xuddi shu kunda Qirg'iz avtonomiya oblastida dastlabki militsiya bo'limi o'z faoliyatini boshlagan. Bugun sizlar uchun yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Shu va boshqa xabarlarni bizning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizdan hamda intimoq.kg saytimizdan ham tanishishingiz mumkin. Dam olish kunlaringiz mazmunli o'tsin. Xayr, omon bo'ling.